Mevalarni qanday tanlashni bilmasangiz, unda videoni oxirigacha ko'ring. Bananlarda dumi uzunini emas, kaltasini tanlasangiz shirinroq chiqadi. Ananaslarni barigidan tortib ko'ring. Agarda u uzilmasa, demak u nordon bo'ladi. Yaxshi pishgan ananaslarning barigi biroz chirigan va tortganingizda sirazi uzilib keladi. Lime tanlaganingizda O'zbekistonda yo'llarga o'xshab yamasi bor limedan tanlamang. Yaxshi pishganini usti silliq bo'ladi. Anor tanlaganingizda gulchasiga e'tibor bering. Agarda u yopiq anor silliq bo'lsa, demak u pishmagan bo'ladi. Yaxshi pishgan anorni esa gulchasi ochiq va o'rtasi biroz qurigan bo'ladi. Tarvuz tanlaganingizda dumdumolig'ini tanlasangiz shirincha bo'ladi. Uzun cho'g'ini tanlasangiz suvli bo'ladi. Agarda tarvuzdagi dog'lar sariqroq va kattaroq bo'lsa, u demak yaxshi pishgan bo'ladi. Tagidagi tugmachalari esa mana shunday katta bo'lishi kerak. Maydigina bo'lsa, demak yaxshi pishmagan bo'ladi. Apelsin tanlaganingizda teshikchasi maydigina bo'lsa, demak u nordon va yaxshi pishmagan bo'ladi. Mana shunday katta bo'lsa, demak u yaxshi pishgan va juda ham shirin bo'ladi. Dragon mevasini tanlaganingizda juda ham yorqin rangidan tanlang va teshikchasini ochib ahamiyat bering. Uni ichi toza bo'lishi kerak. Agarda teshikchasini girda mana shunday qoragan bo'lsa, demak u bemaza va tez buziladi.